Yo, asta, asta, asta. Mani baxtim ochilar ekanki, Xudoga shukur. Baxtingiz yo'q, biz eshikni yoping. Ey jo'ra. Bitta narsani bilib qo'y, to'ydan keyin qoning chiqib ketadi. Ya, bo'lmagan gap, mani qonim chiqmaydi. Ko'rasan-da. Ko'ramiz. Bo'lak, ketaylik, bo'lak do'konni ko'raylik. Uylanish mazza ekan-ku. Ha o'g'lim, ha qorin nima deyapti qorin? Ha 5 ta pressni bitta qilibsan-ku. Ya bu qorin emas, dada. Qorin, qorin, bolam, mana o'zi qorin qo'yishni ham boshlabsan. Men ham uylanganimda qo'yganman shunaqa. Kechasi bilan uyqu bo'lmadi. Bolam, qornimda joy osilib yotibdi. Qornim yo'q aya. Ana kenguruni qorniga o'xshab osilib yotibdi. O'lsin ey, qishingda bir jiyin. Voy, men ham qo'rinchasiga boshimni qo'ysam-da. Nimaga? Yostiqcha chiqib turibdi. Bor yo'qol. Qornim yo'q mana, bor ishingni qil. A. Qornim yo'q mana. Voy, voy tavba qildim. Voy tavba. Ha, xola tinchlikmi? Ha, qurib ketma ko'r. Men seni qorningni ko'rib, hokim bu kelyaptimi deb o'ylabman. Nima deyapsiz? Mani qornim yo'q. A. Ha, bu nima? Bu press, siz tushunmaysiz buni. Hay, pressing qurmasin seni. Oo, Boburjon, yangilik kelinda emas, sanda bo'ldimi deyman, ha? Nimaga unday deyapsan? A, qorinchani aytaman-da, necha oylik bo'ldi? Ko'raman o'zi. Qornim prosta dam bo'lgan. Bobur! Ey Bobur! Yana o'rtog'im keldi, mani yo'q deb qo'y. Assalomu alaykum, Bobur akam yo'q edilar. Ana qorni chiqib turibdi-ku. Ha, nima? Men senga aytganmidim qorning chiqadi deb. A, chiqar ekanda onasini ham sen. Nimadan chiqadi bu? Gormonalnimi? Ye dada. Talat bolam. Ukajon yaxshimisan? Aka, bolam eshik. Shu ukang Toshkentda bir hafta saniga turib tursin. Men onang bilan bir hafta dam olishga borib kelay bolam. Mayli, mayli dada. Bo'pti, o'zingni qishloqda salom ayting dada. Bo'ldi, men bir hafta. Ha? Ukajon, uyqung kelgan bo'lsa, malxonachaga kirib uxlasang bo'ladi. Biz yangang bilan spalniyada uxlaymiz. Yo'q. Alo dada. Akam bilan kelinim spalniyada yotar ekanman, anu katakchada kichkina xonachasi. Ha, endi shuni ham aytasanmi? Sharoiti yaxshi u xonani ham. Endi bir og'iz aytay. Ana pishak boqardi-yu, o'sha yerda yotaman ekanda. Biz pishak boqmaymiz, yaxshi xona u. Dadam bir og'iz aytgin degan, shuning uchun aytyapman. Dada, bu akam biron marta oyimga tilla uzuk berganmi? Bu xotin qulis xotinchasiga Cartier tilla uzuk beryapti. Ha, ko'zim bilan ko'rdim Cartier'niki. Xo'p, dada, oyligimni olishim bilan sraz pul jo'nataman. Hozir o'zimda ham yo'q-da, oyligimni kutib o'tiribman. Aya dadamga ayting ishonmasin. Kecha 100 oylik olgan xotinchasi charaqlab sanab o'tirganini ko'rgandim. Juda yomon bo'lyapti buningiz, aya. Dada, ana o'g'ilchangiz bilan keliningiz bor-ku, fason bo'lib kiyim olib, ana humo qushi bor-ku, Yangi O'zbekiston bog'iga kelishgan. Nimaga kelganini o'zi bilib sizga aytaman, dada. O'llaring, chirtillab o'llaring. Dada, men bildim akam nima uchun Yangi O'zbekiston bog'iga kelganini. 19-aprel kuni ayam yaxshi ko'radigan anaqa K-poperlar bor-ku, a patsap patsap, o'shanaqa qo'shiq aytadiganlar konsert berar ekan. 20-aprel kuni siz yaxshi ko'rgan ani bor-ku, gitara, gitara, ha, Mirjalol Ne'matov o'sha konsert berar ekan. Mana shu o'g'lingiz sizni bir marta Toshkentda konsertga olib kirdimi? Olib kirmaydi, dada. A bu xotin quli-ku. Dada, ana qishloqdagi uyni kadastrini menga o'tkazing. Xo'p, sizni yaxshi ko'raman, dadajon, I love you. Dada, kechki soat 1, ana ikkalasi xingillab spaniga kirib ketishdi. Nima qilishayotganini ko'rib aytaymi? Ha, bilasizmi nima qilishayotganini? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ay, kallamga kelmabdi. Ha, ha. Lekin kelinim kecha shunday ayamni yomonladi, ayasiga telefon qilib. Hamma ayb bilmagan ekanmiz bu kelin, dada.